Tamam ben tamam. Evet. Aracı onun yüzü. Tamam. Afiyalar. Şimdi onu da oturuyorsun. Aracı samarası. Aracı tamamlıyım. Aracı rahmet namazdan. Maklum, bana istedik gene. Yana bunun halol vicdon bo'lgani uchun davlat tomonidan berildi. Bu ota-onasiga beramiz deb ma'qul topdik mana. Rahbarat tomonidan ma'qul topildi. O'zim kelib shaxsan rahbarim hozirgi ota-onalar bilan qaytib kelishlar. Rahmat Bu bolajon Rustamjon mana 15 yil 16 yil bo'lyapti ishga kirganda. Doim halol ishlagan. Biz dadasi doim halol ishladi deb bolani aytadigan. Katta bolamiz halol ishlagan. Mana yana bugungi kunda shunaqa bir yaxshi kunga turibman hozir. Mana ish joylaridan katta rahbarlar kelib, tashkilotlardan kelib, mana chiroyli buni boqqaniz uchun, halol ishlagan uchun katta mana Tanjonlar sog' bo'lsin. Bolalariga bosh bo'lib, uylariga ega bo'lsin. Allohim, Allohga ming marta shukrlar aytaman. Shukronalar aytaman shukrlarga yetkazganiga. Viloyatimizda jinoyatchilikka qarshi kurashish, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklarni oldini olish, jamoat tartibini saqlash, tinchlik, osoyishtalikni ta'minlash yo'lida sidqi dildan xizmat qilib, zimmasiga yuklatilgan yuksak burch va mas'uliyatni a'lo darajada bajarib kelayotgani uchun Safdod Otaxonov Rustam Soyibjonovich Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomidan tashakkurnoma bilan hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Bundan tashqari Safdod Otaxonov Rustamjon Soyibjonovich Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tavsiyasiga asosan Ichki ishlar vazirligi akademiyasining sirtqi ta'limiga yo'llanma oldi. Viloyatimizda joriy yilning 5-maydan 5-iyunga qadar o'tkazilayotgan yo'l harakat xavfsizligi oyligida yurtdoshlarimni faol ishtirok etishini so'rab qolaman.